Bugün 12 avgust günü Uzun ve Sariosiyo tumani tog'larida odatdagidan o'zgacha holat ro'y berdi. Terroristlar faqat tunda otishmalar boshlar edilar. Bugun esa ertalabdan Kushtut atrofida otishmalar bo'lib o'tdi. Natijada bir necha terrorchilarning jasadlari dara va archazorlarda qolib ketganligi kuzatildi. Bizning jangchilar orasidan bir kishi yaralandi. Biz bombalar bilan maxsus qurollangan jangovar vertolyotda kecha janglar bo'lib o'tgan va bugun ham mana shu janglar davom etayotgan maydonlar tomon yo'l oldik. Kecha ham aynan shu Kishtutda qattiq janglar bo'lib o'tdi. Unda Mudofaa vazirligining maxsus tezkor batalyoni alohida jasorat ko'rsatdi. Afsuski, talofatlar ham bor. 3 nafar jangchimiz vatanni himoya qilishda qahramonlarcha halok bo'ldi. Uzoq davom etgan otishmalardan so'ng Kishtut archazorlari orasida 10dan ziyod terrorchilarning ham jasadlari topildi. Dushman orqa tomonga aylanib o'tib, o'sha yo'limizga kirgan yomon niyatli kishilarni shaxsan o'zim mana shu snayperskiy qurolimda ikkitasini otib o'ldirdim. Terrorchilar jasadlari ko'zdan kechirilganida ularning yonidan jihodga chorlovchi shiorlar, jang qilish usuli, diniy she'rlar yozilgan daftarchalar chiqdi. Ularning har birida shunday so'zlar birinchi sahifaga yozilgan. Jihod bu hayot, jihod bu vujud va taqdir. O'limni istasangiz abadiysiz. Va ajab, qachondan buyon musulmonchilikda o'limni shior qilmoqlik odatga kirgan. Mana hozir ko'rib turganingizdek vertolyotlar mana shu daralarda joylashib olgan terrorchilarni izidan quvlablarni bitta-bitta yakson qilmoqdalar. Aynan shuning uchun ham terrorchilar bu yerda shahidlikni o'zlariga shior qilib olganlar. Ha, Sariosiyo va Uzun tog'lari Batken emas. Yodingizda bo'lsa, o'tgan yilning shu davrida Batkenda jangari terrorchilarni Qirg'iziston hududidan chiqib ketishiga Qirg'iz armiyasi imkoniyat va sharoit yaratib bergan edi. O'zbekiston Birlashgan Qurolli kuchlari esa bu terrorchilarning har bir izidan quvib borib ularni yakson qilmoqda. Bugun kunning 2:30 kelib janglar tugadi. Mart o'g'lonlarimiz birdan tog' qoyalari ostidagi kaftdek salqin joy topib dam olgan o'tirdilar. Ota-onalarimiz tinch bo'lsin, uydagilarimiz, ular uchun biz tayyormiz, jonimiz bilan berishga. Birta do'stlarimiz bizdan ketdi. Endi nima qilamiz? Shular uchun biz qasos olib hech qachon O'zbekiston hech kimga bermaymiz. Biz shunaqangi maxsus bo'limlarda xizmat qilayotgan ekanmiz. Nechta kishi bizning chegarabizga o'tgan odamlar bo'lsa, bularni hammasini bitta-bitta yakson qilamiz. Ishonamiz, biz o'z kuchimizga ishonamiz. Muhammadjon Obidov, harbiy harakatlar davom etayotgan Uzun va Sariosiyo tumani tog'laridan. Uzun va Sariosiyo tog'larining tabiiy sharoiti shundayki, u tik qoya va chuqur jarliklardan iborat. Bu yerda jang qilishning eng qulay va samarali uslubi vertolyotlar ishtirokidadir. Terrorchilar yashirinib olgan har bir g'or va o'ngir to'xtovsiz bombardimon qilinmoqda. Yerdan esa jangchilar ularni tobora qisib, halqa doirasini qisqartirib bormoqdalar. Albatta, dushman snayperlari ham qarab turganlari yo'q. Ular tik qoyalar va o'rmon oralig'idan ba'zan aniq nishon olmoqdalar. Urushlar tarixidan ma'lumki, har qanday jangda o'lik va yaradorlarni olishayotganda otishmalar to'xtatiladi. Jangchilarimiz Kishtut daralarini tozalash chog'ida terrorchilarning bir necha jasadlariga duch keldilar. Dagi insoniy tuyg'u shu jasadlarni yig'ib ko'mishga chorlagandi. Shu payt pistirmada yotgan terrorchilar o'z maslakdoshlari jasadlarini islomiy qoidalarda ko'mayotgan jangchilarimizga qarata o't ochdilar. Biz 3 düşman ulugunu topdik. Düşman uluglarını alıp çekige op koyup sasılmasını geçin. İşte bu yaman halat yıkılmasını geçin. Biz insani faziletimizle amelde aşiretken faytimizle bizge karakta düşmanlar ok ata başladı. Yani bu cennet ve bıskanlara karşı işler başladık. Bu toplanışış 2 saatlerce devam etti. 2 saatlerce devam etti. Düşmanda beraber hamasını vurup yaksan kıldık. Şuna karamazsan özümüz de aramızda 3 yigitlerimiz olamayın köz yumuştu. Bilmiyorum ki bunlar da cesareti, bunlar da matonatı hiç kaçan esimizden çıkmaydı. Doğumu bunlar da namını yolda olup hatırasını abadileştirip oramız.
yana otishmaga kirishildi. Uzoq davom etgan jangda 10 ga yaqin terrorchi o'ldirildi. Bu yerdagi dushman guruhi yakson qilindi. Afsuski, qurbonlar ham berilgandi. Hozir biz reportajimizni o'sha jangchilarimiz qahramonlarcha halok bo'lgan tepalikdan olib boryapmiz. Mana siz shular bilan birga shu yerda jang qilgansiz. Mana shu do'stlaringiz haqida nima deya olasiz? Mana shu joyda olib borilgan janglar natijasida halok bo'lgan do'stlarim haqida gapiradigan bo'lsam, ular vatan uchun o'zini qurbon qildilar. Ular hayotda qanday odamligini aytadigan bo'lsam, ular juda yaxshi odamlar edi. Masalan, Sadinov Sayyor bilan 97-96 yildan beriga birga xizmat qilardim. Ularni juda yaxshi bilaman. U do'stimiz hozir oramizda yo'q bo'lsa ham, yuragimizda hamisha qoladi. Juda katta ahamiyatga ega edi. Qilgan ishlari bu boshqalarga o'rnak bo'lib, o'zining orqasidan o'rtoqlarini ergashtirib, yaxshi tomonlarga, yaxshi yo'llarni ko'rsatib, xalqimizni ozod va erkin yashash uchun qilinayotgan ishlarga o'rgatib borgan. Afsus, hozir oramizda yo'q va bu qatori Salimov, Alisher, Balmayev, Ulug'beylar bor. Bular ham hozir men achinib gapiraman, afsuslanaman. Safimizda yurgan hamma yigitlar nomidan qasam ichamiz, hammamiz ular uchun biz qasos olamiz. O'zbekistonimizni har xil yovuz kuchlarga berib qo'ymaymiz. Vatanning har bir qarich tuprog'ini jonidan da aziz deb bilgan mana shu jangchilar shu tog'larda turib qo'limga bir she'r yozib tutdilar. Unda shunday satrlar bor: yurtimga ko'z tikkan ey mujohid, ajaling muqarrar misoli bir it, shu tog'lar senga oxirgi makon, yo'q oldinda o'zga chora imkon. Qasam ichamiz ey do'stlar, ming on hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Xo'sh, aynan shu daqiqadagi kunning oxiridagi vaziyat qanday? Bu haqda podpolkovnik Rafael Sodiqov shunday sharhlaydi. Bugungi vaziyat shundayki, dushman Kishtut atrofida halqaga olindi. Bizning qurolli kuchlar barcha muhim tepaliklarni egalladilar. Dara, daryo va o'rmonlarning muhim o'tish mumkin bo'lgan nuqtalarida jangovar otryadlar, kuzatuv postlar qo'yilgan. Kecha kunning ikkinchi yarmida bugun shu paytgacha olib borilgan jangovar harakatlar va bombardimonlar natijasida dara va archazorlarda dushmanning o'nlab jasadlari qolgani kuzatilmoqda. Terrorchilar mana shu o'rmon atrofida halqada qoldilar. Bugun ularni qirib tashlash rejalari yakunlanishi kerak. Jang bo'lib o'tgan joylarda sapyorlar ishlamoqda. Minalashtirilgan maydonlar tozalanyapti. Dushmanlarning jasadlarini harbiy prokuratura vakillari ko'zdan kechiryapti. Havodan dushman yashiringan joylarga bombardimon qilish davom etmoqda. Muhammadjon Abidov, Qodir Sulaymonov, Abdulla Juma Ahmedov harbiy harakatlar davom etayotgan Kishtut qishlog'idan tahlilnoma uchun maxsus tayyorlandi.